Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemning sünnetleri ve siyretlerini organish, tatbiq qilish ve onu başkalarga yetkazish yo'lida tashkil etilgan ushbu anjumanimiz xayrli ve barakatli bo'lishini Alloh azza va jalladan so'rab, ilk so'z navbatini Toshkent shahar bosh imom xatibi Anvar Qorakaga beramiz. Marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, muhtaram azizlar. Alloh taolo bu anjumanni qabul aylasin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazratlariga hammamizning nomimizdan behisob, beadad salovat salomlarimiz bo'lsin. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning siyratlarini o'rganish, ayniqsa mana bugungi 21-asrda juda ham muhim bo'lib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini, sunnatlarini o'rgansak, hozirgi bo'layotgan noto'g'ri, ya'ni islom nomidan bo'layotgan harakatlarni mutlaqo noto'g'riligini bilamiz. Demak, bizning tinchligimiz uchun ham, musulmonlarni musaffo dinni saqlash uchun ham siyratni o'rganishlik juda ham ahamiyatli bugungi kunda. Juda ham ahamiyatli. Va buni tashkil qilib mana shunday anjumanlarni tashkil qilishlik sunnati mutohharani o'rganish bilan birga payg'ambar sollallohuga itibonni ham o'rganamiz. Ilmni, adabni hozir qorakam juda yaxshi aytdilar. Eng akmal bo'lgan odobga irshod qiladilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Eng mukammal odobga irshod qiladigan zot payg'ambar sollallohu bo'ladilar va Alloh taolo o'zi bizga Rasululloh alayhissalotu vasallam orqali aytdiki, "Sizibilloh, qul in kuntum tuhibbunalloh fattabi'uni yuhibbukumulloh va yaghfir lakum zunubakum wallohu ghafurur rahim." Allohni yaxshi ko'rsak, haqiqatan mu'min bo'lsak, Rasululloh alayhissalotu vasallamga mutobaat qilishimiz kerak. Mutobaat qanday? Sunnatni o'rganish bilan bo'ladi. Sunnatni o'rganishlikni Alloh rahmat qilsin bizni o'zbek xalqi uchun mujaddid bo'lgan dinimizni to'liq xalqimizga yetkizgan ustozimiz marhum shayx hazratlarini xizmatlari beqiyosdir. Mana shu hadis va hayot kitobini 19-chi tomi chiqqanda Alloh rahmat qilsin uzoqni mana qardamlar chiqtirib qo'limga berdilar. Juda go'zal bilasizlar. Shu muhabbat bilan o'sha kuni ertalab bomdodgacha o'qib qo'ygan edim. 480 betmi shunaqa? Bu kitobni bugungi kunda masalan millatimiz uchun qaysi tabaqa bo'lsa ham musulmonman degan mana shu o'zbek xalqi uchun suv bilan havodagi kerakligini men kecha jumada ham aytdim. Hamma joyda aytyapmizki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini juda ilmiy va nihoyatda xalqqa bir balog'at bilan tushunadigan qilib oddiy tilda bayon qilgan kitob masalan xalqimizga yetib bordi. Buni men Ismoiljondan iltimos qilgan edim. Yana buni alohida kitob qilib chiqarish kerak. Chunki o'sha hadis va hayot kitobida hamma olyapti, 19-chi tom ham bor, lekin alohida Rasululloh alayhi vasallam siyratlari deb chiqarish kerak buni. Buni chiqarib, siyratni o'rganishlik, Qur'onni tushunish uchun ham siyratni o'rganish kerak. U siyratni o'rganmasa, tarixni bilmasa, Qur'oni Karimni ham tushuna olmaydi. Mana kecha men Ulumul Qur'on kitoblarini o'qib tugatdim. Hazratni. Qanchalik muhim bugungi kunda Qur'onni tushunishimiz uchun qanchalik muhim bu masala. Shu narsalarni targ'ib qilishlik Hazrat ishini hammasini qilib ketdilar to'liq azizlarim. Bu yerda shogirdlar o'tiribsizlar. Buni biz targ'ib qilishlikda mana shunday anjumanlarda, mana biz imom xatiblar jumalarida, mana qayerga borsam men hozir Rabiul Avvalda shu mavlud haqida va Hazratning shu kitoblarini o'qishligini mana bugun ham ertalab ham tavsiya qilyapmanki, buni to'xtatmasdan mana Isojon imom xatiblar o'tirishdi. Mana Qorakam ham imom bo'ldilar Abduhakim xon. Hamma imomlar shuni xalqimizga tushuntirsak, bu bugungi kunda dinni, mana dinimizni ham musaffo dinimizni saqlab qolish odamlar boshqacha tasavvurga ega bo'lib qolmasligi uchun, bu musulmonlar shu urush janjal qilar ekanda, mana shunaqa ekanda demasligi uchun mana shu kitoblarni targ'ib qilishimiz mana muborak bo'lsin. Bugun eng yaxshi yaqin shogirdlari Hasanxon Imom Barzanjini mavlidi shariflarini men o'zi ko'rgan edim mana shu boshida
o'qib chiqqan edim, juda chiroyli bo'lib, mana shu bu juda katta bugungi anjumanimizga ham, xalqimizga ham katta tuhfa bo'libdiki, mana mavludlar o'qilyapti, endi xalqimiz o'qib oladi. Buni inshaalloh biz masjidlarga, hamma masjidlarga qo'yamiz bu kitobni. Chunki kelgan odamlar o'qib o'tirsa, keyin mavlud nima ekanligini tushunadi, siyratni o'rganish kerak ekanligini tushunadi. Shuning uchun bugungi kunda men bir narsani aytaman-da, bilasizlar hammanglar, mullasizlar, olimsizlar, bizdan olimlarsizlar. Lekin bir narsani o'ylaymanki, shu hazrat dinimizni hamma sohasini, o'zimizni ona tilimizda juda ham keraklik qaymog'ini yetkazib ketdilar. To'liq. Hammasi bor masalan. Hadis, Qur'on, tafsir, faroiz, meros, odob, silay rahim, hech narsa qolmagan. Shuni endi mana shogirdlari bugungi kunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam siyratlarini, mana Muhammad rasululloh degan kitoblar, bularni targ'ibini men juda xursand bo'ldim, Ismoiljon, Alloh muborak qilsin. Yana 5 yil nashr qilishlikka ruxsat bo'pti. Bu juda ham katta biz uchun xursandchilik. Ha, yana bu kitoblarni yana litsenziyasi olinibdi. Bunga juda men xursand bo'ldim, alhamdulillah. Albatta buni nashr qilish, ko'paytirish, biz mana hazrat shogirdlarimiz desek, azizlarim, eng katta savob nima meni nazarimda shunaqaki, uyimizga 5-10 ta olib qo'yib hazrat kitoblarini mana bular keyin o'zimizga yaqin odamlarimizga berishimiz kerak. U ham keyin o'qib chiqib boshqasiga beradi, to'g'rimi? Shunaqa qilib payg'ambar rasulullohga muhabbat bo'lmasa din bo'lmaydi, rasulullohga muhabbat bo'lmasa uni dini yo'q odam hisoblanadi, musulmon hisoblanmaydi. Rasulullohga muhabbat bor, rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muhabbat o'sha hadis va hayot kitobini, 19-chi nubuvat kitobini o'qigan kishi yoki hadis hayot, hadis va hayot kitobini o'qigan mana sahobalarni, sahobalar o'rtasidagi bo'ladigan ixtiloflarni qanday bayon qilib beribdilar hazratim, mashaalloh. Ha, o'sha Abu Bakr, boshqa keyingi bo'lgan bularni hammasini mana shu yerda o'tirgan azizlarim, men imomlardan bir narsani ozgina qanoatlanmayman, shuni ko'p aytaman, qilishimiz kerak. Kitobni jumalarda targ'ib qilishlikni kam nima qilaman, qilish kerak azizim. Ha, Hasan bo'l. Oxirida men 5 minut qolganda mana hazratning kitoblari chiqdi. Shuni hamma oladi. Mana kecha bozor bilan qarz kitobini, yoki sutxo'rlik haqida ekan, mavizamiz. Aytsam, kecha peshinga borsam, qora hammaning qo'lida qarz kitobi olib kel, mana savol so'rayapti, bozor kitobi. Ko'rdinglarmi targ'ibni qanaqa ahamiyati bor ekanligini? Shuning uchun bugungi kunda bu mana domlam aytdilar-da, ko'plar 100 yilda 100 yilda tug'iladigan deyapti. Hazrat, yo'q, domla aytdilarki 1000 yilda tug'iladigan sotib kishi dedilar. Bu kishini o'zi aytyaptilar, daraxt shunday nima qilganda yana ham bo'yi bilinib qoladi-ku, yana ham u kishini qancha sog'inyapmiz ham. Faizlari shunday bilinyapti. Endi faizlarini davom ettirib bu kishini hech unutish mumkin emas. Unutish gunohkor bo'lamiz, unutish mumkin emas. Va bu ishlarni Alloh taolo muborak qilsin. Bu qilayotgan ishlaringlar bu yerda hazratni qarang, shuncha kitob qoldirish bilan birga shuncha juda ham zabardast shogirdlar qoldirdilar. Mana hammanglar o'tiribsizlar. Hammanglarning qo'linglardan juda katta ishlar keladi, men bilaman. Shu hazratni kitoblarini davom ettirib, mani iltimosim bor, nima uchun Imom Buxoriy to'xtab qoldi? 5ta tom bo'ldi. Bu chiqish kerak. Men katta ulamolar nimasida ham aytdim. Chiqish kerak, to'liq bo'lish kerak. 8tami o'zi? Albatta chiqish kerak, bu yetib borish kerak. Yana boshqa avvalgi tarjimalardan buni afzal tarafi shuki, Imom Buxoriy sharh berilibdi. Biz o'sha hadislarni nimaga olmaymiz? Ba'zi birini olamiz, a? Mazhabimizdagi u narsalarni hammasini tushuntirib berilibdi. Bu bugungi xalqimizning tinchligi uchun, musulmonlarning ixtilofini bo'lmaslik uchun suv bilan havodan kerak ekanligini. Endi bu Alloh taolo qabul qilsin bu mavlud, Rasululloh alayhi vasallamni eslaganimizda, u zoti muborakni eslaganda muattar bo'lib ketadi. Imom G'azzoliy aytgan ekanlar, qayerda Rasulullohga salovat aytsa, o'sha joy muattar bo'lib ketadi. Albatta muattar bo'lib turibdi hozir. Lekin ayni paytda shu bizning millatimizga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sunnatlarini sahih yo'l bilan, ilmiy yo'l bilan yetkizgan hazratni ishlarini davom ettirish, susaymaslik harakatimiz va bu narsani xalqqa yetkazishlar. Mana ko'p imomlar o'tiribsizlar. Xalqqa yetkazib bu kitoblarni o'qishlikni. Mana men qayerga borsam, Hasanboy, bugun ham bo'ldi shu ish. Ozgina siyratdan gapiramiz, o'zi 15-20 minut gapiramiz endi. Unga iloji yo'q, domla. Shunda aytyapmanki, mana sizlarga boshlab berdim. Endi hammanglar hadis va hayot kitobini
19. tomini olib o'qinglar, to'liq olasizlar. Sizga alhamdulillah natijasi bo'lyapti. Bo'lyapti. Shuning uchun Alloh muborak qilsin. Hazratni eslab, u kishigina ruhlarini shod qilish uchun mana shu markazda juda ham ulug' ish qilgan ekanlar, qarang. Ahli ilmlarni birlashtirib, mana shunday yaxshi yosh, kelajagi porloq bo'lgan salohiyatli shogirdlarni to'plab shu ishni ham yaxshi qilgan ekanlar. Mana bir davom bo'lyapti. Alloh bundan ham bir davom qilsin. Kitoblar muborak bo'lsin. Hazratimizni eslaylik. Erkin aka, sizga juda katta rahmat. Erkin akam Hazrat haqlarida bir o'zlarini bir samimiy nimalarni yozibdilar. Avvalgi birinchi muftiy bo'lganlardagi maqolalarini mana esimga tushdi-da, kecha bergan nimalaringiz go'zal. Mana shu ishlarni hammamiz qilishimiz kerak va imomlardan bitta iltimosim borki, bu zotni eslab, kitoblarni, ijodlarni eslab xalqimizga unuttirmaslik uchun xalqni ish ko'p boshqaga ayni paytda mana ochiq xat degan kitob. Yo Alloh, men o'tgan kuni o'g'lim bilan o'qib chiqdim. Ochiq xat degan kitobni agar bir tahqiq bilan sekin o'tirib, tadabbur bilan o'qisa, hech qachon unaqa yo'llarga qo'shilmaydi. Hech kimga qo'shilmaydi. Agar Hazratni mana shu bizga o'rgatib ketgan ta'limotlarni, islomni to'g'ri sahih yetkizgan ta'limotlarni agar biz yoshlarimiz o'rgansa, hech qayerga ketmaydi. Hech qanaqa oqim, poqim, har xil yo'llar bemasxablikka hech ham ketmaydi. U sizlar mana shu yerda o'tirganlar buni shuur bilan yaxshi tushunishimiz kerak. Ko'p aytaman-ku, bilish boshqa, anglash boshqa. Ko'p odamlar biladi, yodlab oladi, lekin anglash kerak. Bizning millatimiz uchun, bizning dinimizning sog'ligi uchun bugun bu masalalar juda ham muhimdir. Buni bir soniya ham unutmasligimiz kerak. Hazratning ruhlari shod bo'ladi. Alloh taolo bu tadbirni, bu mavludi sharifni Alloh qabul qilsin. Hazratimizni Alloh rahmat qilga olsin. Joylari jannatlardan bo'lib, ruhlari shod bo'lsin. Farzandi arjumatlar mana Ismoiljon boshchiligida bu yerda bo'layotgan ishlarni, xayrli ishlarni bardavom qilsin. Har doim qo'limizga mana bunaqangi chiroyli mana Farzandjini kitoblarini Hasanxon Alloh taolosi sizlarga hasan husan kelaylarga ko'p barakotlarni bersin. Bularni qarang. Hazrat shunday baxtli ki, Imom Buxoriyga hissa qo'shishyapti. Bu kitobni qilishyapti. She'rlarini qarang. Men hozir iltimos qildimki, o'qigansizlarmi she'rlarini? Bularni Husanxonni gul bilan suhbat degan she'ri men domlam aytdilar. Katta olim bu kishi. Aytdilarki, bu Navoiyga yaqin bo'lib qopti dedilar. Bu Navoiyga yaqin degan juda katta baho bu. Oho. Gul bilan suhbatni bir o'qinglar. Men shu kitobni ham iltimos qilardim, ha? Hammasini to'plab Rasulullohga bag'ishlagan nimalari, Hazratga bag'ishlagan marsiyalari, onalariga olib bu narsalar juda odob, hammasi. Shularni ham bir kitob qilib chiqarish kerak. Erkin aka, mana she'riyat bo'lyapti-yu, bu kitoblarni chiqarish kerak. Alloh muborak qilsin. Alloh taolo bu hammalaringizning qadamlaringizga hasanot yozsin. Hozir juda xursand bo'lyapman. Men hamma shogirdlarni ko'rib, Liqaul Xalil, Shifaul Alil yaxshi bo'lib xursand bo'ldik. Alloh taolo bu tadbirni qabul qilsin, sizlarga kuch-quvvat bersin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.